Assalomu alaykum aziz YouTube kanalining obunachilari. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan xursandman do'stlar. Yangi Koreyski mining saytini ko'rsatmoqchiman sizlarga. Ushbu saytda registratsiyadan o'tasizlar va ma'lum miqdorda tezlik beradi va mining qilishimiz mumkin. Bularning o'zlarining kriptovalyutasi bor va biz hozir bu jarayonni asta-sekin ko'rib chiqamiz. Video ostida ссылка bo'ladi, shu joyga kirasizlar va shu sayt ochiladi. Va bu yerga email degan joyga mana do'stlar hozir ko'rsatib beraman. Uchka bilan. Mana bu joyga email adresi yozasizlar va send tugmachasini bosasiz. Hamda captcha chiqadi bu yerda va captchani tanlaysiz, ya'ni hayvon bor rasm tanlanishi mumkin yoki boshqacha chiqishi mumkin, ingliz tilida chiqadi. Va koreyski yozuvlari ham aralash bo'ladi. Tanlaysiz va tasdiqlaysiz va kod ketadi. Keyin pochtangizga kirasiz, u kodni olasiz va mana bu joyga qo'yasiz kodni. Mana shu joyga qo'yasiz. Pas. Shu bilan do'stlar, parol yozasiz mana bu joyga va mana bu joyga ham parol yozasiz qaytadan, ya'ni tasdiqlaysiz. Hamda do'stlar, hamda mana bu joyda meni kodim turadi, ya'ni referalim registrda bildirib turadi. Ya'ni register tugmachasini bosasiz. Xo'p, shuni bosganingizdan keyin 3ta yozuv chiqadi. 3ta yozuvdan #5 ni tanlaysiz. #5 login. Ya'ni ana shu tugmachani bosasiz. Xuddi mana shu belgilar chiqadi. #5 ni tanlab mana bu strelkachani bosasiz. Ya'ni mana buni bosasiz. Shundan so'ng mana login qismiga o'tasiz va bu yerdan do'stlar kirib olasiz kabinetingizga. Mana ko'rib turibsiz do'stlar. Biz kiramiz va start tugmachasini bosamiz. Ketdi. Bu yerda уже mining jarayoni boshlandi demak do'stlar. Mana ko'rib turibsiz. Bu yerda 15, ya'ni 15 power berildi elektrisi, ya'ni bu yerda mana shu tokenni biz to'playmiz va bu yerdan xudo xolasa chiqarib olishni ko'rsataman inshaalloh. Do'stlar, eng oxirgi bo'limda referal kodni olishingiz mumkin va u orqali tanishlaringizga taklif qilishingiz mumkin. Mana ko'ryapsiz, bu yerda chiqarib olish, transfer, depozit qismlari bor bo'limlari. Bu yerda mana qaysi kriptovalyutani mining qilayotganingiz ko'rinib turadi. Xo'p, invite friends bo'limiga kiramiz va invitation code. Mana bu yerda ko'rsatib qo'ygan. Mana do'stlar, ko'rib turibsiz, mana shu joydan olasiz, ssilkangizni olib, bu yerdan taklif qilishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Qancha ko'p odam taklif qiladigan bo'lsangiz, shunchalik sizni miningingiz tez ishlaydi va bu yerdan ko'p pul chiqarib olishingiz mumkin. Do'stlar, mana ro'vna 24 soat vaqt o'tdi oradan va men sizlarga bitta narsani aytmoqchiman. Xo'sh, do'stlar, mana bu yerga kirib 24 soatdan keyin yana startni bosdim. Ushbu kabinetimga kirgan paytimda start tugmachasi turgan edi va mana bu minutlar yo'qolgan edi, to'xtagan edi va mana bu joylarda, chizib ko'rsataman. Mana bu joylarda tumaloq-tumaloq mana bu powerda elektrisismani rasmi bor narsalar turgan edi. Ana shu narsalarga birma-bir bosib chiqdim. Balansimga hammasini tushirib berdi. Ya'ni Bitcoin, adashmasam Bitcoin edi bu yoki bo'lmasam mana bu CBPK tokenlari edi. Mana shularni bosdim, bir necha marta bosdim. Yo'q bo'lgandan keyin yana paydo bo'ldi. Yana bosib chiqdim qaytadan bularni. Bosib chiqdim va ana undan keyin start tugmachasini o'zi qoldi. Ana shundan keyin do'stlar, start tugmachasini bosib yana mining boshlandi va do'stlar, ko'ringlar, bir kundagi natija 2 dollar 90 sent. Bir kunda bu mana shu o'zlarini tokenlarida do'stlar. Ya'ni mana shu saytning tokeni bu. 2 dollar 90 sentlik bir kunda mining qildi. Buni do'stlar WinRAR qilib chiqarib olish mumkin yoki transfer qilish mumkin. Buni yana ko'rib chiqamiz do'stlar. Inshaalloh minimal miqdor to'plagandan keyin pul chiqarish harakat qilib ko'ramiz. Agar to'laydigan bo'lsa, bomba proyekt bo'ladi, prosta tak. Do'stlar, shuning uchun sizlarga registratsiyani tavsiya qilaman va do'stlar, hammaga omad tilayman.